klinikamız o'tgan yili xalqaro akkreditatsiyadan o'tib, GCI'ni oltin medaliga sazovor bo'ldi. Kardiochirurgiya haqida gapiradigan bo'lsak, yuqori texnologik operatsiyalarni xalqaro standartlari asosida amalga oshirish uchun hamma imkoniyatlar bor. Kardiochirurgiyada eng asosiy muammoli bo'lgan joylardan bittasi bu operatsiyadan keyingi bo'ladigan infeksion asoratlar. Shu asoratlarni bartaraf etish maqsadida klinikamizda alohida markaziy sterillash bo'limi tashkil qilindi. Mana shu markaziy sterillash bo'limi eng zamonaviy, eng oxirgi uskunalar bilan ta'minlandi. Bu o'sha xirurgik jarayonda ishlatiladigan instrumentlar orqali yuqishi mumkin bo'lgan infeksiyalarni 100% oldini oladi. Operatsion blokni ichida laminar patok yo'lga qo'yilgan. Laminar patok infeksiyani havo orqali operatsiya jarayonida yuqishini to'liq bartaraf etadi. Shuningdek, operatsion xonalarimiz eng zamonaviy Germaniyada ishlab chiqarilgan uskunalar bilan ta'minlangan. Bu sun'iy qon aylanish apparati eng mustahkam va eng ishonchli bo'lgan Stoker kompaniyasiniki. Drager sun'iy o'pka apparati. Bu apparatimizda o'ziga xoslik tomonidan bittasi operatsiya jarayonida miyadagi faoliyatni kuzatib boradi anesteziolog. Shuningdek, og'ir bemorlarda operatsiya o'tkazayotgan paytida yordamchi qon aylanish apparatlari bu multiartanli balonli kontrpulsator apparatiga egamiz. Bundan tashqari ECMO apparatiga egamiz. Endi kardiochirurgiya bo'limi haqida gapiradigan bo'lsak, kardiochirurgiya bo'limimiz 90% ga bu alohida luksuviy palatalardan iborat, bemorni qulayligi uchun funksional kravatlar bilan ta'minlangan.